психология, бакалавриат таълим юнәлеше буенча бакалаврның кәсби фаалияты куйдагыларны камрап алады. Илми тадқиқот, ташкилий бошқарув, маънавий маърифий, лоиҳавий, педагогик, умумий ўрта ва ўрта махсус, профессионал таълим тизимида турли хизматлар кўрсатиш. Maktabgacha ta'lim muassasasi tarbiyalanuvchilari, umumiy o'rta ta'lim va professional ta'lim muassasalari o'quvchilari, korxona, tashkilot va muassasalarda psixologik yordam ko'rsatish, ta'lim muhitida psixologik tadbirlarni tashkil etish va uni amalga oshirish, umumiy o'rta ta'lim maktablari va o'rta maxsus professional ta'lim muassasalari o'qituvchilari, o'quvchilari hamda xodimlari, reabilitatsiya va psixologik xizmat markazlari, mijozlari, respublika tashxis markazi testlari va ularni o'tkazishni tashkil etish jarayonlari, psixologik tadqiqot metodikalari спорт jamoasi, тренері va sportchilari, psixologik xizmat ko'rsatish mijozlari, shaxsiy muammolari bilan murojaat qiladigan patsientlar, eksperimental psixologiya laboratoriyasi jihozlarini tashkillashtirish va qo'llash, maishiy xizmat ko'rsatishdagi psixologik muammolarni hal etish, mahallalar va fuqarolar, aholiga psixologik xizmat ko'rsatish markazlari faoliyatini tashkil etish, harbiy va huquqni muhofaza qilish idoralarida psixologik yordam ko'rsatish, kadrlarni tanlash va ular faoliyatini psixologik tashkil etish, psixodiagnostik, psixologik maslahat, psixokorreksion, psixoprofilaktik, psixologik ma'rifat tadbirlari va psixologiya ixtisosligi bo'yicha ilmiy tadqiqot jarayonlari.